Mana bozor. Mana aka, mana akalar, mana bunday bizani hozir mana bu Alo degan firma trendga chiqqan-ku. Mana shundan zakaz bersanglar bo'ladi. Razmerlaridan, narxlaridan hammasini tushuntirib aytamiz. Telefon nomerlarini yozib ham qo'yamiz hammasini. Nomer 93lik 321 321 93 30. 93 30. Ma'lumotlarni mana shu akadan telefon qilib so'rab olaverasizlar. Mana shu yerda brijalarimiz bor akalar, mana. Katta razmerlarimiz bor hammasidan. Bu o'zimizdan ishlab chiqarish, hammasi zo'r. Razmerlarimiz necha razmerda aka? Ular aka 58 60 62. Ha, 58 60 62 razmerda. Bular 56 gadir bular aka. Buni 52 52 56. 24 ming so'm. Mana bu tomon detskilar mana. Bular 7 sinfgacha tushadi aka. 5 6 7 gacha tushadi. 34 ming so'm. 34 dan. Bular 17 ming so'm aka. 17 ming so'mdan qaysilaringiz bular? Mana shu. Mana bumi? Ha. Birinchi sinfdan 3 sinfgacha tushadi aka. Materiali ham juda zo'r ekan bularda. Nachos. Ichi nachosli ekan. Aka 33 mingdan 3 sinfga tushadi. Bular. 33 mingdan bular. Bular 8 sinfga tushadi aka. 20 ming so'm. 20 mingdan. Akam nomerlarini aloqa qilmadilar, aytmadilar. Bizni nomerga telefon qilaverasizlar, biz birga bog'lanishib olamiz.